Assalomu alaykum, futbol ixlosmandlari, e'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real Futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Yevropa Chempionlar Ligasi Real va Man City o'rtasidagi birinchi yarim finalda kuchlar teng keldi. Yevropa Chempionlar Ligasi yarim final bosqichi boshlandi. Dastlabki yarim finalda turnirning amaldagi g'olibi Real Madridda APL chempioni Manchester Cityni qabul qildi. Mehmonlar ustunligida o'tgan birinchi bo'limda Vinicius chiroyli goli bilan hisobni ochgan bo'lsa, mezbonlar yaxshiroq ko'ringan ikkinchi bo'limda De Bruyne pushkasi orqali javob berdi. Javob bellashuvi 17-may kuni Manchesterdagi Etihad stadionida bo'lib o'tadi. Ikkinchi yarim final juftligida hamshaharlar Milan va Inter o'zaro to'qnash keladi. Gvardiola Real bilan o'tgan o'yin Holland va futbolchi almashtirmagani haqida. Manchester City bosh murabbiy Jose Guardiola Realga qarshi Yevropa Chempionlar Ligasi yarim finaldan so'ng o'z fikrlarini bildirdi. Biz yaxshiroq o'ynaganimizda ular gol urishdi, ular yaxshiroq o'ynaganida biz to'p kiritdik. Bosim ostidagi qiyin o'yin bu Santiago Bernabeu'dagi yarim final. Ba'zida bizda qulay imkoniyatlar bo'ldi, lekin Real to'pga yaxshi egalik qilgani uchun oson bo'lmadi. Kelasi chorshanba kuni muxlislarimiz ishtirokida final bo'lib o'tadi. Ikkinchi bo'limni yaxshi boshladik, ammo Real oldinga o'tganida buni uddalay olmadik. Ular chap qanotga juda ko'p uzatmalar berishdi. Raqib maydonning bu qismida yaxshi, lekin keyin Kevin De Bruyne'ning sa'yi harakatlari bilan fantastik gol urdi. Shundan so'ng bizda yana bir qancha yaxshi vaziyatlar bo'ldi. Manchesterga boramiz va yana qancha qo'sha olishimiz mumkinligini ko'ramiz. Umid qilamanki, yaxshiroq himoyalanamiz va yaxshiroq hujum qilamiz. Hollandning o'yiniga kelsak, markaziy va qanot himoyachilari o'rtasida bo'shliq yuzaga keldi. Unga oson bo'lmadi, ammo yaxshi harakat qildi va imkoniyatlarga ega bo'ldi. Futbolchi almashtirmaganim. Maydondagi o'yinchilarda hammasi joyida deb o'yladim. Silva va Grealish to'pni o'zlarida ushlab tura olishadi. Bu bizga kerak bo'lgan jihat edi. Raqibga qarshi hujumga yo'l qo'ymoqchi emasdik. Agar tartibsizlik yuzaga kelsa, bunday sharoitda Real bizdan yaxshiroq harakat qiladi. Shuning uchun tempni sekinlashtirishimiz kerak edi deya Gvardiolaning so'zlarini keltiradi BBC. Javob bellashuvi 17-may kuni bo'lib o'tadi. Carlo Ancelotti Rudiger Hollandga o'yin bermadi. Bizda javob uchrashuvidan avval yaxshi imkoniyat bor. Real Madrid bosh murabbiyi Carlo Ancelotti Man Cityga qarshi uchrashuvdan so'ng o'z fikrlarini bildirdi. Himoyada yaxshi o'yin ko'rsatdik. Rudiger Hollandga umuman o'yin bermadi va yarim himoyamiz to'p bilan yaxshi harakat qildi. O'yin yaxshi bo'ldi va biz bundan xursandmiz. Bizda javob uchrashuvidan avval yaxshi imkoniyat bor. Qiziq o'yin bo'ldi. Birinchi bo'limda biroz qiynaldik, ikkinchi bo'limda esa yaxshiroq o'yin ko'rsatdik. To'p ularda bo'lganida biz himoyadan yaxshi harakat qildik. To'p bizda bo'lganida esa sal xatolarga yo'l qo'ydik. Biz himoyadan tezkor hujumlar tashkil etishni reja qilgandik va super gol urishga erishdik. Men o'yindan qoniqdim, deydi Carlo Ancelotti. Modrich bu qarama-qarshilikda hali hech narsa hal qilingani yo'q. Madridning Real klubi yetakchilaridan biri Luka Modrich Chempionlar Ligasi yarim finalda Manchester Cityga qarshi kechgan ilk o'yin natijasi haqida gapirdi. Real uchrashuvni yaxshi yakunladi. Bu qarama-qarshilikda hali hech narsa hal qilingani yo'q. Birinchi o'yinda yaxshi o'ynadik. Biz raqib qanday o'ynashini bilardik va ularga ko'p vaziyatlar yaratishga imkon bermadik. Qaytgan to'pni o'tkazib yuborganimiz achinarli. Endi biz javob o'yinida 100% borimizni beramiz, deydi yarim himoyachi. Kanalimizning doimiy homiysi sizga eng katta koeffitsentlarni taklif qiladi. Kiring ro'yxatdan o'ting, Real Food kodi orqali katta bonusga ega bo'ling va o'z omadingizni sinab ko'ring. Omad silkasi esa doimgidek kommentariyada. Real futbolchi Chempionlar Ligasida tarixiy natija qayd etdi. Real yarim himoyachisi Eduardo Camavinga Yevropa Chempionlar Ligasi yarim final bosqichi doirasida Manchester Cityga qarshi bo'lib o'tgan o'yinda jamoasining yagona goliga assistentlik qildi. Shu tariqa fransiyalik futbolchi Yevropa Chempionlar Ligasi yarim finalda golli uzatma bergan eng yosh o'yinchiga aylandi. Kecha u 20 yoshu, Bruce Saison kunlik edi.
Real futbolchi ushbu natija orqali Liverpool himoyasi Trent Alexander-Arnoldga tegishli bo'lib turgan rekordni yangiladi. Hali hech bir klub bilan kelishuvga erishilgani yo'q. Messining otasi Leo haqidagi xabarlarni rad etdi. Lionel Messining otasi va agenti Jorge Messi o'g'lining hech qaysi jamoa bilan kelishuvga erishmaganini ma'lum qildi. Hozircha hech bir klub bilan hech qanday kelishuvga erishilgani yo'q. Keyingi mavsum uchun hech qanday rejamiz yo'q. Lionel PSG safida chempionat bahslarini yakunlamas ekan bu borada hech qanday qarorga kelinmaydi. Mavsum yakuniga yetgach oldimizdagi takliflardan kelib chiqqan holda bir qarorga kelamiz. Hozircha esa na og'zaki na rasmiy kelishuvga erishganmiz deya yozdi Jorge Messi. Avvalroq Messi Al-Hilol safiga o'tishi aniq bo'lib ulgurgani haqida xabarlar tarqalgandi. Pochettino kelsa Kante qolishi mumkin. Chelsea yarim himoyasi Ngolo Kante Mauricio Pochettino qo'l ostida ishlashga qiziqmoqda deb xabar beradi The Telegraph. Futbolchi va klub o'rtasida yangi shartnoma bo'yicha muzokaralar bir necha haftadan beri davom etmoqda va Chelsea Pochettinoning bosh murabbiy etib tayinlanishi Kanteni shartnomani uzaytirishga ko'ndira oladi deb hisoblamoqda. Eslatib o'tamiz, kecha Chelsea yangi murabbiy nomini shu haftada rasman e'lon qilishi ma'lum bo'lgandi. Mauricio Pochettino asosiy nomzod sifatida ko'rilmoqda. Bavariya Realga raqobatchilik qiladi. Bavariya Leipzig yarim himoyasi Dani Olmo transfer uchun Real bilan raqobatlashadi. Jurnalist Fabrizio Romanoning yozishicha qizil mashina kelasi mavsum oxirida buqalar bilan shartnoma tugaydigan yarim himoyachini transfer qilishdan manfaatdor. Olmo yaqinda rahbariyatning qat'iy ishontirishlariga qaramay Leipzig bilan shartnomasini uzaytirishdan bosh tortdi. Dani faoliyatidagi navbatdagi qadamni tashlab top klubga o'tishni istaydi. Leipzig Olmo'ni yozsa katta pul evaziga qo'yib borishga rozi bo'ladimi yoki yo'qmi hozircha noma'lum. Balki Dani 2024-yilda erkin agent sifatida jamoani tark etishi mumkin. Bizni tomosha qilganingiz uchun katta rahmat. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang. Kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.